Sen kim yig'laydi? 44-bob. O'z iste'dodingni rivojlantir. Norman Cousinsning ajoyib gapi bor. Hayoting fojialigi ajalda emas, balki biz yashab turgan paytimizda e'tiborsizligimiz tufayli o'zimizda nimalar vafot etishida. Ashley Montague unga jo'r bo'ladi. Insonga uchraydigan eng katta mag'lubiyatlar aslida bu odam kim bo'lib yetishi mumkinligi va kim bo'lib yetishganligi o'rtasidagi tafovutlardir. Shunchaki kun ko'rish va to'laqonli hayot kechirish bular bir-biridan keskin farq qiladi. Shunchaki omon yurmoq va jo'shib yashamoq bular bitta narsa emas. Muammo shundaki, bizning ko'pchiligimiz o'zimizda mavjud bo'lgan issiz yetib borayotgan iste'dod xususidagi tasavvurimizni yo'qotib bo'lganmiz. Buning o'rniga hayotimizning eng yaxshi yillarini televizor qarshisida jips bo'lib o'tirib o'tkazamiz. Men o'z chiqishlarimda tez-tez qadimiy Hind afsonasini eslatib turish orqali tinglovchilarimga har birimizda sarhadsiz iqtidor, salohiyat va o'xshashi yo'q qobiliyatlar yashirinib mudrab yotganligini, bizning vazifamiz ularni uyg'otish, ulardan samarali foydalanish xolos ekanligini ta'kidlayman. Men butun Shimoliy Amerikadagi son sanoqsiz tashkilotlarning ko'plab xodimlari bilan ishladim va har safar bir xil vaziyatga duch keldim. Deyarli barcha ishtirokchilar o'zlarining fazilatlarini yanada rivojlantirish haqida emas, o'zlarining kamchiliklari haqida mulohaza yuritishga ko'proq vaqt sarflaydilar. Ular faqat o'zlarida yo'q narsalar haqida o'ylaydilar-u, o'zlarida mavjud iste'dodni payqamaydilar. Bu dunyoda yashab o'tgan, olamshumul shuhrat qozongan buyuk odamlar esa ularga ulkan muvaffaqiyatlar keltirgan oddiygina usuldan foydalanishni bilishgan. Ular o'zlarini anglashgan. Ular o'zlaridagi asosiy qobiliyatlari har bir insonni takrorlanmas etadigan sifat fazilatlarini aniqlab olish uchun kuch va vaqtlarini ayamaganlar. Umrlarining qolgan qismida esa bu sifat fazilatlarini yanada sayqallashtirib rivojlantirganlar. Anglab oling. Bizning har birimizga yaratgan daholik qudratini ato etgan. Ehtimol sizda o'z shaxsiy iqtidoringizni aniqlash, keyin esa uni yanada charxlash, yuqori darajaga olib chiqish uchun fursat bo'lmagandir. Siz ish faoliyatingizda o'z qobiliyatlaringizdan unumli foydalanyapsizmi? Agar bu savolga yo'q deb javob bersangiz, demak, siz nafaqat shaxs sifatida to'laqonli shakllanmadingiz, balki aynan o'sha takrorlanmas qobiliyatingiz xizmat qilishi lozim bo'lgan insoniyat oldida qarzingizni ham uzmayapsiz. Riskin aytganidek, hatto oramizdagi eng ojiz kimsaga ham ehtimol bir qarashda tutirqsiz tuyuladigan, biroq faqat uning o'ziga xos, faqat unga tegishli qobiliyat tuhfa etilgan